Hormash, keling aka. O'zing kelinsan, men kuyovman. Ha, savatni ol, ko'p gapirib. Давай, o'zingni bilib mana ulardan ikkita-ikkita sol, bo'l. To'g'ri bo'ladi. Sol mana makaronlardan ham, guruch hamma yoqdan sol. Xo'p bo'ladi aka. Kalbasadan sol. Qo'lingga siqqanini olaver sanamasdan. Mana pechenyelardan ham sol. Bo'l. Akani ko'ryapsan? Yomon boyvachcha bo'lsa kerak a. Ha, o'xshayapti. Endi narxiga qaramasdan hamma yoqda ikkita ikkita sol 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 deb yotibdi. Qayerda chiqqandan keyin bir qo'lini olib beraylik aka, beshini ha, duo olib a. Aka, nima deysiz? Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Aka sinni shekilli gov. Mayli, boshqa olaveraman. Nima gap ukalar? To'g'ri. Aka yomon boyvachcha bo'lsangiz kerak a. Ichkari kirib hech narsaga qaramasdan ol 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 undan ol ol undan ol deb yotibsiz a. Aka qanaqa qilib bir shunaqa qilib boysa bo'ladi? Bizga ham o'rgating. Baxil bo'linglar. Ahil Qana aql, baxil bo'linglar deyapman, uka. Buni odam qisib qimtab yurish kerak. Shunga birovga bir so'm berma. Mana men uka, eshigim tagiga bir kamas qum to'kib bersak, bir kunda qumni sonini sanab boraman. Uka. Bu ham aka lekin rosa qimmat bo'lib ketgandir a summasi. a. Nimaga uka 120 ming so'm bo'ldi? Shu narsalar 120 ming so'm bo'ldi. Ha, uka mana gazni narxi oshdi, Oshdi, oshdi. dollar oshdi. Oshdi. Oshmagan nima qoldi? A hech narsa qolgani yo'q aka oshmagan. Bizni qo'shnimizni buqasi qoldi oshmagan. Kulormay bilan o'ldirib yuboraman. Akani oshnasi bilan indamasa. Tuyib qo'yaman hozir. Oshmagan Asakada mana shu Globus podvalidagi mana shu do'kon qoldi xolos. Qarachi nima deb yozib qo'yibdi. A, bizda barchasi 10 ming deb yozib qo'yibdi. Barchasi 10 ming so'mgacha mana shu do'konda. Keyin bu do'konda katta aksiya ketyapti. Kirasan 100 ming so'mgacha narsa xarid qilasanda, o'shandan keyin ana qog'ozchasiga ism, familiyang, endi telefon raqamingni yozib turib, latadronga tashlaysan. Bu aksiya 3-mayda boshlanadi, 1-iyun kuni g'oliblar aniqlanadi va g'oliblarga mana sovg'alar beriladi mana. Mana skutercha, mana mikrovolnovka, kirmoshina, televizor hammasi. Narsalarni yutib olsang bo'ladi. Uka, ko'ryapsan? 120 ming narsa oldim. Men ham ismim yozib chiqdim, hamma yoq tayyor bo'ldi. Bu mana shunaqa qilib boy bo'ladi odam, uka. Bor yutib olaman. Biz ham o'ynasak bo'ladimi? Ha, давай, o'yna voy. Bo'ldi, ketdik. O'yna, давай, давай. Ha, bo'pti, давай.